Bugünkü kunda hayotimizni zamonaviy texnologiyalarsiz tasavvur qilish juda qiyin. Uyali aloqa va internet dunyosidagi so'nggi kashfiyotlar uzoqni yaqin, og'irni yengil, biznes imkoniyatlarini esa kengaytirdi. Biroq bu qulayliklar insoniyat boshiga kiberjinoyat atalmish baloni ham soldi. Kiber hujumlar avvalgi davlatlar sirlari va yuqori texnologiyalarni nishonga olgan bo'lsa, endilikda ommaning mablag'larini o'zlashtirish, shaxs qadr-qimmati, shani bilan tahdid qilish kabi xurujlar ham kuchaydi. Oxirgi paytlarda bank plastik kartalardan pul o'g'irlatib qo'yayotganlar yoki onlayn savdoda tutishganlar haqida ko'p eshityapmiz. Shaxsning sir saqlanadigan ma'lumotlarini o'zlashtirish, pornografik yoki qadr-qimmatni toptaydigan soxta rasmlar yaratib, tarqatib yuborish bilan tahdid qiladigan firibgarlik jinoyatlari ham to'g'risi ortmoqda. Axborot xavfsizligi 3ta qismni ta'minlashdan iborat bo'ladi. Birinchi navbatda axborotning maxfiyligini ta'minlash, masalan, ayniqsa begona ko'zlardan. Ikkinchisi axborotning butunligini ta'minlash. Uchinchisi, demak, bu axborotga murojaatni ta'minlash. Yana shu tashkilotning ma'lumotlar bazasiga kimlar murojaat qila oladi? Mana shuni ta'minlash, mana shuni nazoratga olish kerak. Umuman kiber xavfsizlikni ta'minlash uchun. Endi axborotni butunligini ta'minlash uchun ana shu kompyuterdagi yoki telefondagi axborotlarga turli xil haliga hakerlar tomonidan tuzilgan dasturlar hujum qilmasligi uchun dasturlar ishlab chiqarilgan. Bu ko'pchilikka ma'lum. Bu antivirus dasturlari. Bu ana shu antivirus dasturlari kompyuteringizga o'rnatilgan bo'lish kerak. Antivirus dasturlari o'rnatilmagan holatda kompyuterdan foydalanish zararli oqibatlarga olib keladi. Ya'ni ma'lumotlarning buzilishiga olib keladi. Inson ana shu o'zini kompyuterdan foydalanib tayyorlagan ma'lumotlarining yo'qolishiga, uni ichidagi tarkibning buzilishiga olib keladi. Hokazo. Undan tashqari kiber hujumlar yana shunday bo'lishi mumkinki, kiber hujum natijasida raqamli qurilmangizdagi, bu raqamli qurilma nima? Demak, bu planshet bo'lishi mumkin, telefon bo'lishi mumkin, kompyuter bo'lishi mumkin, noutbuk bo'lishi mumkin. Mana shu qurilmangizdagi ma'lumotlar o'g'irlanishi mumkin. Ularning vazifasi hujum qilish axborotga va ana shu shaxsiy ma'lumotlarni yig'ib olish. Shaxsiy ma'lumotlar to'plangandan keyin ularda ana shu yomon niyatli odamlarning o'zini bazasida ma'lum bir ma'lumotlar yig'ilib qoladi. O'zini shaxsiy hayotiga tegishli ma'lumotlar bo'lishi ham mumkin. Uni odamni kimdir shantaj qilishi mumkindir balki yoki pasport ma'lumotlari yoki boshqa plastik kartasiga oid ma'lumotlar, uni yozishmalarini olishi mumkin. Undan tashqari kompyuterda o'zini to'xtab qolishiga olib kelishi ham mumkin. Ya'ni operatsion tizim ishdan chiqishi mumkin, boshqatdan o'rnatishi mumkin. Bu degani nima degani? Butun ma'lumotlar yo'qoldi degani. Siz qilayotgan qanaqadir ishlar yo'qolib ketishi mumkin. U ma'lumotlarga tayangan holda albatta fuqarolarning plastik kartalaridan pul mablag'lari o'zlashtirilishi ham ijtimoiy tarmoqlarda taklif qilinayotgan qiziqarli yoki daromad ishlab oladigan soxta havolalarga kirayotgan sodda odamlarning qiziqishlari ularga qimmatga tushmoqda. Shu bilan shaxs yoki tashkilot xodimining kompyuter, telefoniga jinoyatchilar ustasi faranglik bilan kirishyapti, qo'yyapti. O'g'irlangan ma'lumotlar orqali esa hisob raqami va plastik kartadagi pullarni osonlikcha o'zlashtirishmoqda. Agar bunday xatoga tashkilot xodimi yo'l qo'ysa bormi? Jamoa siri oshkor bo'lishi, tashkilotning milliardlab mablag'lari kiber hujumga uchrashi hech gap emas. Aholini ham mana shunga tayyorlab borish kerak va o'sha o'zini kompyuteriga kelgan, telefoniga kelgan xabarlarga haligi nima deydi, e'tiborli bo'lish kerak. Mana bunaqa qilsangiz, mana shuncha pulga ishlaysiz degan holatlar bor. Shuncha pul qo'ygan pulingiz shuncha bo'lib qoladi, ko'payib qoladi degan. Haligi odamlar qiziqadi-yu pulga, masalan, aytaylik, "Ashu shuncha pul yutib olaman ekan" deb haligi joyga kiradida, natijada o'zini shuncha pul qo'ysangiz, keyingi haftaga, masalan, shuncha
Mesela çünkü 100 dolar koygan bu seyiz, yenge haftaya sizi bana bu numaralarda, auksiyonlarda katnaşsız neticesi de sizi polis 200 dolar buladı degen halatlar var. Şunaka narsalar, içtimai tarmalar diyem tarikatıyla yaptı. Şimdi bir cihattan adam özüyem ayıp doğru bulup kaladı da şu narsaya iş anıp kiradı hale tekin pul geçilirken. Neticede o özünü plastik kartasındaki malumatları tolık bergenden kegin, onlar neçip bulup olsa hamasını geçip oluş imkaniyatı giyem, iyi bulup kaladı. Teşkilatın ahbaratı var. O halk bank olsun, halk başka devlet teşkilatı olsun. O yerin özünün işçi hadımlarını, ya ki bank olsun onun klientlerini, ahbaratları var. O ahbaratlar bilen bir vasıta işlediğin hadımlarda ruhatı buladı hamma teşkilatlarda. Hem de şu hadımlarda hanaka derecede ruhsat verilen buladı. Kim gelir? Aynen bitti yönelişte ahbaratlardan faydalanış ki. Kim gelir? Köprak yönelişte de faydalanış ki. O elbette teşkilatı ahbarat hafızı siyasetinden gelip çıkıp bu malumatlar, konfidensial malumatlar bilen işlediğin hadımlarda özlerinin ruhatı tasdiqlanadı. Banklarda bazı bir holatlarda malumatlar çıkıp gitadi. Banklarda klientler hakkındaki malumatlar, hisob rakamları hakkındaki malumatlar tashqariga çıkıp gitgen holatlar, şunun orqasidan o'g'irlik bo'lgan holatlar ham bo'lgan. Undan tashqari mana davlat organlari ne web saytlarini biz monitoring qilib boramiz. Jarayonimizda davlat organlari web saytlari ham kerakli darajada himoyalanish kerak. Chunki u web saytlarda foydalanuvchilar oddiy fuqarolarimiz ham kirib ro'yxatdan o'tishi mumkin. U web saytni xizmatlaridan interaktiv xizmatlar bo'lib, ulardan foydalanish uchun ro'yxatdan o'tadi. O'zini kerak bo'lsa tegishli shaxsiy ma'lumotlarni kiritadi. Shu ma'lumotlarni ham xavfsizligini ta'minlash maqsadida u saytlar ham o'sha davlat organlari ham o'zini web saytlaridagi axborot xavfsizligini ta'minlab qo'yish kerak. Uni asosan nima qilinadi? Axborot xavfsizligini ta'minlash uchun birinchi navbatda davlat organi web saytiga SSL protokollar qo'yiladi. Bu protokollar nima ish bajaradi? Bu protokollar foydalanuvchini brauzerdan kirganda o'sha organning web saytida turgan ma'lumotni web servisdagi ma'lumot bilan orasida bog'lanish bo'lgan paytda uni xavfsizligini ta'minlab beradi. Ikkala yo'nalishda ham ma'lumotlarni birovga bilinmasligini, ko'rinmasligini, ikkala bog'lanish xavfsiz bo'lishini ta'minlab beradigan protokollar hisoblanadi. Ko'p holatlarda kuzatsa ham bo'ladi. Buni oddiy foydalanuvchi ham kuzatishi mumkin. Browserga kirib, birorta tashkilotning veb-saytiga kirmoqchi bo'lsangiz, o'tib o'zi pre-registration ogohlantirish beradi. Bu yerda mana bu veb-sayt himoyalanmagan. Bunga kirishingizga tavsiya bermaymiz deb o'zi ogohlantirib beradi. Endi uni foydalanuvchilar baribir qiziquvchan bo'ladi, kirib ko'radi, u yerdagi ma'lumotlar, u yerdagi bog'lanish agar xavfsiz bo'lmasa, u siz o'sha kirgan servisga birorta hakerlar tomonidan hujum bo'lgan paytda sizni bevosita ishlab o'tirgan kompyuteringizga ham hujum qilinishi mumkin. U yerdan o'ziga kerakli ma'lumotlarni olish mumkin. Hozirda ko'pchilikda ma'lumotlari telefonda yoki kompyuterda saqlanadi. Oldingidagi unaqa disk yoki boshqa narsada saqlanmasa, hozir faqat telefon yoki kompyuter saqlanishga o'tib ketdi. Shuning uchun imkoni boricha ma'lumotlarni saqlash uchun internetga kirgan paytda ham to'g'ri kirish, internetdan foydalanayotgan paytda ham har xil saytlarga kirmaslik, iloji bo'lsa maqsadsiz foydalanmaslikni tavsiya qilgan bo'lardik. Onlayn savdoda oldindan pul o'tkazib berib, so'ng kanalda blokka tushgan mijozlar kammi? Kiberjinoyatchilar soxta havola va ilovalar yaratishga ustasi farang. Buning uchun ular maxsus o'qitiladi va jamoa bo'lib ishlashadi. Hakerlar ommalashgan havolalar yoki pul mablag'lari suriladigan ilovalarni ko'pchilik payqamaydigan darajada soxtalashtirib yaratishadi. Masalan, eng ko'p foydalanadigan havola yoki ilovalarga bitta so'z yoki bo'lmasa harf qo'shib oladilar-da o'z mijoziga aylanganlarning oqibat cho'ntagi bo'sh qoladi. Xulosasi esa faqat attang. Kiber jinoyatlarining turlari aslida juda ko'p. Hamma hozirgi kunda bizi aholimiz sim kartalardan foydalanadi. Sim kartalar mobil korxonalarga tegishli, kompaniyaga tegishli sim kartalardan foydalanadi. Shu sim kartalarda ham
Her bir fuara biz öz talep kılamız, hem mobil kampanyada tamamen öşe fuaragi fakat yine satıladı. Öşe fuaran namı yaç verildi. Ya ki ötkende, ya ki küyü payende, ya ki başka halat bugende. Yani öşe tikileş için fakat öşe fuaranı kelişi talep ettiler. Lekin bazı şuna halatla güzel kol yaptı. Başka fuaran namı da sim kartı, başka fuara tamamen faydalanı yaptı. Onda hem yani kibir cinayetlerine sebepçi bu kalışı mümkün şu sim kartı alarım. Bunu hem fuqarolarimiz ogoh bo'lish kerak, o'zini sim kartasini bilish kerak, qaysi kompaniyada qanaqa sim kartasi bor. I shu sim kartalarga hozirgi kunda bank plastik kartalarning nomerlari ham ulanyapti. Agar sizni sim kartangiz boshqasi, sizni nomingizga ochilgan sim karta boshqasi bo'lsa, balkim bu ham qanaqadir shart-sharoit yaratib berish mumkin sizni pullaringiz yo'qolishiga qanaqa. Onlayn qimor albatta o'z nomi bilan qimor. Bu aniq harom. Hattoki halol o'yinlar ham ko'pgina zarur ishlardan qoldiradigan bo'lsa, avval makruh, keyinchalik haromga aylanib ketadi. Demak, mu'min musulmon odam me'yorni bilish kerak. Lekin bu joyda qimor o'yinlari o'z nomi bilan qimor bo'lganligi uchun dinimiz buni azaldan buni harom ekanligini fatvo bergan. Mu'min musulmon odam bundan saqlanishlik kerak. Hargiz bunga bog'masi kerak. Hozirgi kunda qancha-qancha odamlar bu ish bilan bilib-bilmasa shug'ullanayotgan bo'lsa, bilsinlarki, bu ishlar azaldan harom qilingan. Bundan saqlanish kerak, chunki topgan moli dunyoni qiyomat kunida har bir mu'min musulmon odam Alloh taolo huzurida javob beradiki, qayerdan topganiga va qayerga sarflaganiga javob beradi. Qiyomatda senga omonat qilib moli dunyo bergan edim, qayerga sarflading desa, endi bu odam qanday javob berishini o'ylash kerak. Hadis shariflarda ham shunday bir ibora bor. Haromdan o'sgan go'sht o'tda yonishga haqlidir degan hadis sharif bor. Bu degani haromdan oziqlanib qolsa, o'sha go'sht o'tda yonishga dozaga tushishga haqli bo'lib qoladi deb aytilgan. Mu'min musulmon odam ehtiyot bo'lish kerak. Avvaldagi muammolarimiz doim o'z juftxonalari eri ishga chiqib ketayotganida aytarkan. Ochlikka sabr qilishimiz mumkin, lekin doza azobiga biz sabr qila olmaymiz. Faqat bizga haloldan topib keling deb aytarkanlar. Alloh saqlasin, e'tibor qilmasdan haromdan farzandlarni boqib katta qiladigan bo'lsa, shu haromdan farzandlar unib o'sadigan bo'lsa, aynan ziyoni o'ziga, oilasigadir. Ya'ni bu farzanddan ko'p jabrlar, ko'p ota-onalar mahzuliylarni ko'rishligi ehtimoli bor. Shuning uchun bu narsadan saqlanishlik kerak. Shaxsiy ma'lumotlarga ehtiyot bo'lmaslik, kimligi mavhum kimsalarga ishonish oqibatida yurtdoshlarimiz bu turdagi kiber hujumlarning jabrlanuvchisiga aylanishyapti. Andijonda bunday jinoyatlarga qarshi ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati kiber xavfsizlik bo'limi xodimlari kurashib kelishmoqda. Misol uchun Telegram ijtimoiy tarmog'ida murojaatchilar tomonidan kelib tushayotgan ariza shikoyatlarni o'rganish davomida aniqlangan holatlar. Ya'ni kim davlat idoralarini yoki boshqa organlarni nomidan soxta ma'lumotlar chiqarib, misol uchun sizning nomingizga yoki 1-iyul bolalar kuniga ma'lum bir miqdordagi pulni aytib, 650 ming so'm miqdorida pullar tushirib beriladi. Havolaga o'ting degan ma'lumotlar tarqalyapti, soxta ma'lumotlar. Ushbu soxta ma'lumotlarga fuqarolarimiz kirib, ishonib, o'zlarini uyda berilgan savollarga, ya'ni bank plastik kartasini kodlarini hamda amal qilish muddatlarini kiritgan holatda, oxirida esa maxfiy berilishi mumkin bo'lmagan maxfiy kodlarni kiritib, bank plastik kartalariga noma'lum shaxslar ulanish holatlari kuzatilmoqda. Ushbu holatdan so'ng ko'p fuqarolar onlayn hisob raqamidagi pul mablag'larini firibgarlarga noma'lum shaxslarga oldirib qo'yayotgan holatlar ko'p uchramoqda. Fuqarolarni kiber jinoyatlardan saqlanish uchun kiber gigiyenasini shakllantirish muhim rol o'ynaydi. Internet ijtimoiy tarmoqdan to'g'ri foydalangan holatda ishlatilsa, hech bir shaxs jabrlanishi mumkin emas. Ya'ni kim bu qulaylik yaratadi xolos. Misol uchun amaliyotda uchrayotgan holatlar Telegram ijtimoiy tarmoqda fuqarolar Telegram profillar ochadi. Telegram profillarini ikki bosqichli maxfiy kodlar bilan qulflab olmaganlik oqibatida keyingi
noma'lum shaxsni ushbu shaxsni profiliga ulanib, uni shaxsiy ma'lumotlariga egalik qilish va uni nomidan uni ro'yxatda bo'lgan raqamlarga fake ma'lumotlarni tarqatmoqda. Ushbu fake ma'lumotlarni uni yaqin insondan kelganligi oqibatda ishonib, jinoyat qurboniga aylanishyapti. Asosan aksariyat qismini bank plastik kartalardan pullarini firibgarlarga yoki o'g'irlarga oldirib qo'yayotganlar. Bank plastik kartalarini kodlarini, ya'ni boshqa bir shaxslar chet el davlatidan rus tilida yoki o'zbek tilida, ingliz tilida telefon qilib, sizni bank plastik kartangizni amal qilish muddati tugab bormoqda. Shu plastik kartangiz muddatini cho'zish uchun, uzaytirish uchun sizga kod boradi. Masofaviy tarzda plastik kartangizni ish rejimiga o'tkazamiz. O'zini klik yoki bir ilova bank xodimi yoki ma'lum bir ilovalarni qonun vakili sifatida tanishtirib, o'zini ushbu shaxsni bank plastik kartasini aytishi hamda amal qilish muddati va borgan maxfiy kodlarni aytish oqibatida pul mablag'larini yechib olish holatlari uchramoqda. Yana internet ijtimoiy tarmoqlarida hozirgi kunda rivojlanayotgan ayollarni va bolalarni bir-biri bilan ishqiy munosabatga kirishi, ishqiy munosabatga kirish oqibatida o'zini jinoiy rejasini amalga oshirish maqsadida ikkinchi shaxsni shaxsiy ma'lumotlarini egallab olgandan so'ng internet ijtimoiy tarmoqlarida tarqatib yuborish, sharmanda qilish bilan qo'rqitib, tovlamachilik yo'li bilan pul talab qilish holatlari ko'p uchramoqda. Plastik kartalardan kelib tushgan ariza va shikoyatlar bo'yicha dastlab tergov qaror surishtiruv ishlari amalga oshiriladi. Kiber xavfsizlik yoki tegishli organ xodimlari, mas'ul xodimlari ishtirokida dastlab tergov qaror surishtiruv jarayonlari natijasida bu jinoyatlarni fosh etilish holatlari birmuncha salmoqli yo'lga qo'yilgan. Lekin kiber jinoyatlarni boshqa davlatdan turib yoki boshqa shaxsni shaxsiy ma'lumotlar egalik qilib, o'zga shaxsni nomidan kiber jinoyat, kiber hujumlar uyushtirgan shaxslarni topishdi imkoni bizni vakolatimiz darajasida ko'rib chiqiladi. Vakolatimiz doirasida ko'rib chiqilganda chet el davlatga pul mablag'lar chiqib ketgandan so'ng buni topish imkoni bo'lmasdan ushbu shaxsni pul mablag'lari jabrlangan shaxslar pul mablag'lari qaytarish imkoni bo'lmayapti. Kiber jinoyatlarni oldini olish uchun asosiy vazifa birinchi navbatda profilaktika qilish, odamlarni ogohlantirish, ogohlikka chaqirish. Bu jinoyatni sodir etilgandan keyin ochishdan ko'ra bu sodir etilishini oldini olish yaxshiroq. Respublikamiz miqyosida hozirgi kunda kiber makonda sodir etilgan jinoyatlarga qarshi kurash yuzasidan Cyber Week targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Bunda fuqarolarni ushbu kiber jinoyatlardan ogohlantirib, kelgusida kiber jinoyat qurboni bo'lmasligi to'g'risida ma'lumotlar berilyapti. Ya'ni bu kiber jinoyatlarni qurboni bo'lmaslik uchun hozirda Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiber xavfsizlik markazi mas'ul xodimlari tomonidan Telegram ijtimoiy tarmog'ida hamda YouTube ijtimoiy tarmoqlarida o'zlarining rasmiy kanallari mavjud. Ushbu rasmiy kanallarda Cyber 102 rasmiy kanali mavjud. Ushbu rasmiy kanallarda kiber jinoyatlarning turlari, fake ma'lumotlar to'g'risida fuqarolarimizga kerakli ma'lumotlar berib boriladi. Bundan tashqari, Telegram ijtimoiy tarmog'ida kanalimizning muhokama guruhi bor. O'sha yerda o'zlarini qiziqtirgan savollariga mutaxassislar tomonidan belgilangan tartibda javoblar olishi mumkin. Qonunchiligimizda kiber jinoyatlarga jinoiy javobgarlik belgilangan bo'lsa, dinimizda ham bunday harakatlar juda qattiq qoralanadi. Dinimiz mukammal din. Qiyomat kunigacha bo'ladigan har qanday muammolarga, savollarga albatta javob beradi. Dinimiz halol haromga asoslangan din. Hozirgi kunda bo'layotgan har qanday jinoyatga albatta o'zini javobi bor. Aslida ko'p jinoyatlarga qaraladigan bo'lsa, shu dunyoni yaxshi ko'rganidan. Oson yo'l bilan insonlar mol dunyo yig'ishlik, to'plashlikni maqsad qilib har xil jinoyatlarga qo'l urishyapti. Shuni bir ajoyib gap bor. Haromga oshiqqan haloldan mahrum bo'ladi deydi. Haqiqatda mu'min musulmon odam sabr qiladigan bo'lsa, shu rizq albatta unga haloldan keladi. Bir ajoyib bir hikoya bor. Hazrat Ali roziyallohu bir xodimlari bilan Kufa masjidiga borib qoldilar. Qarasalar, jamoat qoyim bo'lgan ekan. Shu masjid oldida bir odamni ko'rdilar.
darra otlarini unga berdida yugurib jamoatga yetib olishlik uchun harakat qildilar. Jamoatga yetib namoz o'qishib xursand bo'lib Hazrat Ali roziyallohu anhu 5 dirhamda oldida shu odamning sharofati bilan biz jamoatga ulgib qoldik. Agar bir otni biror yaxshi joyga bog'laymiz deganimizda bundan mahrum bo'lib qolardik deb shunday chiqsalar ot yo'q ekan. İzləb topsalar ot məsciddən sad çetiroda topildi. Lekin egər cabduğu yox ekan. Bilibdi ki, oğruya beri yubarışkən ekan. Siz, şu nərsəni şunga bir mohçiydik. Bilməsə oğruya beri qoygan ekanmız atımızı. Mə, bozardan egər cabdu apkegen deyib 5 dirhamni beri yubardı. Hazreti Ali raziyallahu anhu da xadımların bozarga barıb aylanıb bir egərini kötarib geldiler. Xarasalar özlərindeki. Hayran bulu, ahri bu biziki ki o deseler. Bozorga kirdim, aylansam bir joyda shunaqa sotayotgan ekan. Borib qarasam, ko'pgina shunaqa sotilayotganlar ichida bizi ham narsamiz bor ekan. Darrov men bu biziki deb da'vo qildim. U odam hayron bo'lib eshitib, essiz bilmasdan o'g'ridan olib qo'yibman. Mayli, foydasi kerak emas. Iziga beringlar, izini beringlar. 5 dirham degan ekan. Shunda Hazrat Ali roziyallohu anhu aytdilarki, agar ozgina sabr qilganda shu 5 dirham unga haloldan yetgan bo'lardi. Besabrlik qildi. Halolini haromga aylantirib oldi deb aytgan ekanlar. Haqiqatda insonlar shunga e'tiqod qilsa, ya'ni rizq azalda taqsim qilinganiga e'tiqod qiladigan bo'lsa, hargiz haromga bog'maydi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Kiberjinoyatning eng keng tarqalgan shakllaridan qanday himoyalanish kerak? Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati kiberxavfsizlik bo'limi bu borada quyidagi tavsiyalarni beradi. İctimai media platformalarda ve internet orqali şahsi malumotlaringizni begonalar bilan baham ko'rishdan saqlaning. Xavfsizlik dasturini tez-tez yangilab turing ve hisoblaringizni himoyalash uchun 2-faktorli autentifikatsiyadan foydalaning. O'zingizni noqulay yoki asabiylashtiradigan xabarlarga javob bermang. Login ma'lumotlarini yoki kredit karta raqamlarini so'rash uchun o'zini rasmiy veb-sayt sifatida ko'rsatuvchi xabarlarga ishonmang. Kriptovalyutalarga sarmoya kiritishingizni va ularning hisoblarga pul o'tkazishingizni so'raydiganlarga aldanib qolmang. Ta'lim, viza masalalari va hokazolar uchun oldindan ma'lum miqdorda pul to'lashni talab qiladigan ishlarni taklif qilishsa, ularga rasmiy xodim ekanligiga ishonch hosil qilmasdan mablag' o'tkazib bermang. Shaxsiy ma'lumotlaringizni so'ragan shaxs yoki kompaniya haqida yetarli ma'lumotga ega bo'lmasdan ularni oshkor qilmang. Unutmang, internet va raqamli texnologiyalardan doğru faydalanış savodxonligimiz, şanımız ve çontagimiz için attan bo'lmaydi.